Mana shu basseynni kattaligini ko'ryapsizlarmi? Shunaqa katta basseyndan man sizlarga, chorvoqlik bola, atiga 1 300 000ga shunaqangi zo'r dacha gaplashib qo'yganman. Ishoninglar, mazza qilib dam olish uchun hamma sharoitlar. Ho'p, 12 ga 6 зимний basseyn, suvlari qaynoq. Bu tomonda санузел, saunalari mana финский, мощный qizdirilgan sauna. Bu tomonda, так, зимний, летний кухня bitta qilingan, ko'ryapsizlarmi? Sharoiti zo'r, tapchan, stol, stol, kolonka, hamma narsa qilib qo'yilgan. Зеленый zona zo'r, tashqari atmosferalari yaxshi dachamizni. Bu tomonda stolniy tennis, игровой dan PlayStation bor, 10 ta kompyuterli zo'rlarini qo'yib qo'ygan. Stolniy tennis, bitta 10 ta kompyuter qichuvlarini qo'yib qo'ygan. Mazza qilib kelib bosish uchun hamma narsa qilib qo'yilgan. Ho'p, birinchi спальный miz dachamiz, общий to'rtta спальный. Kerakli kerakli joylarni ko'rsataman. Qo'ng'iroq qilsanglar, egalari batafsil sizlarga ma'lumot berib o'tadi. Ho'p, bu yerda yumshoq mebel, PlayStation, зимний кухня miz и mana bu yerda детский спальный miz. Shunaqa katta, remontlari yaxshi, санузел. Pastdagilar nomerini qoldiryapman. Shanba, yakshanba kuni договорный 1 300 000dan aprel, mayga 15gacha gaplashib qo'ying, bemalol telefon qilib bog'laninglar.